Ay, Maftuna, eringdan жалоба. Обед gacha sasib uxlaydi bu qizinglar, deydi. Ayol kishi ham обед gacha sasib uxlaydimi, bolam? Ha, erta erta tursang, baraka bo'ladi. Man sahar ertalab 6da turadi Maftuna, deb o'tkazganman eringga, hammi? Tag'in bizga vaqt ajratmaysiz, mani toqqa olib bormaysiz, deb nolirmishsan eringga. Toqda tashvishma bormi? Xuddi uyda. Bola chaqangga qarab, eringni ishdan kelishiga chiroq qilib, ering aytdi: "Jiyaningizni возврат", dedi. Negakin man, "Yo'q, bizada etikatkasi buzilgan tovar qaytib olinmaydi", dedim. Hisoblamanman. Endi mana qara. U bu degan bilan ering baribir seni boshqacha yaxshi ko'rar ekan, sevar ekan. Qara, seni shundoq erkaliklaringni ko'tarib yashayapti. Kuyovim молодец, mani kuyovimni xafa qilmagin, Maftuna. Yashashingni qara, ko'nglingga qarasa, nima desang olib bersa, xotinim deb erkalatsa, suysa, yedirsa, ichirsa, kiydirsa. Xullas, gap qisqasi, eringni hurmat qilib, aytganini qilib, qisib yasha. Mani kuyovim молодец. Sanga chidab yashayotgan shu kuyovim молодец. Voy, Maftunalarga yuborib qo'yasizlar.